Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Aziz yurttaşlar, Hidayet Sarı Korsatı orkali sizlerle konuştur geldiğimizden gayet memnunuz. Didar konuşturgen Rabbimiz Allah'a hamdler. Sünkli Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemge salavatı ve salamlarımız bulsun. Uzatı berekatını hayatlarını o'rganib, hayotimizga qanchalik tatbiq etar ekanmiz, faqat yaxshiliklarga, ikki dunyo saodatiga musharraf bo'lishga umid bog'lasak bo'ladi. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tug'ilishlardan to vafotlariga qadar ummatlari haqida g'amxo'r bo'lganliklari va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam go'zal xulq sohibi ekanliklari, payg'ambar etib yuborishlar bilan bir qatorda muallim ham qilib yuborilganliklari barchamizga ma'lum mashhur. Suhbatimizdan anglagan bo'lsangiz, Habibimiz bizlarga barchamizga ota-onamizdan ham suyukli bo'lgan zot, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning hayotlaridan ba'zi lavhalarni keltirib, u zot bilan yana ham yaqinroq Domla Matqulovni taklif etganmiz. Domla, assalomu alaykum rahmatulloh. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Bugun siz bilan suhbatlashish arafasida turganligimizdan juda ham mamnunmiz. Ustoz, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni bir qancha yerlarda Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamni alohida yod etgan oyatlar bir qancha ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana shulardan Sa'id billah innallohu va malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima sadaqallohu alazim. Mana bu oyatda ham Alloh va uning barcha farishtalari Nabiy sallallohu alayhi va sallamga salovatu salomlar yo'llashi va Rasulullohni mana shu ummatlarga ham ey mu'minlar sizlar ham Allohning habibi rasuliga salovat salomlar yo'llang degan mazmundagi oyatlarni ko'rishimiz mumkin. Yana bir mashhur bir oyatda Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni boshqa payg'ambarlardan alohida jihatlarini eslatib, Anbiya surasi As-Sa'id billah va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ey mu'minlar, biz Nabiy sallallohu alayhi va sallamni nafaqat insoniyatga, balki barcha olamlarga rahmat qilib yubordik deb Alloh taolo bot-bot oyatlarini takror qiladi. Demak, mana shu oyatlarni mazmun mohiyatidan kelib chiqib ustoz sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni dunyoga kelishlari va u bilan bog'liq masalalar hamda mu'min musulmonlar nima uchun Rasulullohni bu darajada madh etib, ya'ni u zotga na'tlar aytib, shu darajada ulug'laymiz. Keling, mana shu haqida suhbatlashsak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Dar haqiqat siz biz islom ummatiga mu'min musulmonlarga Rabiul Avval oyi o'zgacha bir oy. Butun bashariyatni zulumatdan nurga, jaholat botqog'idan hidoyatga chiqishligiga sababchi bo'lgan Habibimiz, Rasulimiz, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tavallud topgan oy. Butun dunyo musulmonlari bu oyga o'zgacha bir tayyorgarlik bilan kirib keladi. Butun dunyo olimlari ushbu oyda sirat oyi, payg'ambar rasul akram sallallohu alayhi va sallamni axloqi hamidalarini o'rganish, sunnatlarini o'rganish va uni hayotlariga tatbiq etib mu'min musulmonlarga mana shu narsani omonatni yetkazish oyi deb bilishadi. Ayni shu ma'noda O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi rahbarlari muftiy hazrat boshchiligida ulamolar bizni yurtimizda ham xuddi shundoq Rabiul Avval oyi, Mavlud oyi, Sirat oyi deb e'lon qilindi. Va bunga eng yurtimizdagi hozir ulamolar va talibi ilmlarga mana shundoq bir ajoyib bir tavsiya qilindiki, kim qo'lidan kelsa payg'ambar alayhisolatu vasallam haqida bir maqola yozsin, she'r yozsin, yoinki mo'tabar o'sha arab tilida yozilgan kitoblarni tarjima qilsin va unga eng yuqori mukofot qilib turib haj safari ham va'da qilindi. Ya'ni mutlaq g'olibga. Bugun payg'ambar alayhisolatu vasallam haqida gapirar ekanmiz.
Albatta siz avvalda qiroat qilgan oyayi karimaga yana bir murojaat qilamiz. Alloh taolo o'zining kalomi Qur'oni Karim Ahzob surasining 56. oyatida Inna Alloha va malaikatahu yusalluna alan-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Alloh shart bilan Alloh taoloning o'zi va uning malaikalari payg'ambar rasul akram sallallohu alayhi va sallamga salovat va salom yo'llaydilar. Ey iymon keltirgan mu'min musulmon bandalar, sizlar ham nabiyingiz payg'ambar alayhissalotu va salomga durud va salovatu salom yo'llangiz deb Alloh amr qilyapti. Mufassir ulamolarimiz ayni mana shu amrni farz ham deyishadi. Hanafi mazhabida vojib. Bir mu'min inson hayotlik davrida hech bo'lmasa bir marta mana shu oyai karimadagi ya'ni buyruqqa asosan salovat aytish kerak ekan. Endi albatta salovatni qancha ko'p aytsa shuncha savob. Mana shu oyai karimaga muvofiq Alloh taoloni o'zi salovat aytsa payg'ambar alayhisolatu vasallamga rahmat ekan. Maloikalar agar payg'ambarimizga salovat aytadigan bo'lsa, payg'ambar alayhisolatu vasallamni haqida istig'for aytgan bo'lar ekan. Bandalar payg'ambar alayhisolatu vasallamga agar salovat aytadigan bo'lsa, Alloh taolo bandalardagini duoyi xayr ma'nosida qabul qilar ekan. Shuning uchun bu ibodatga biz alohida e'tibor beramiz, alohida ehtimol beramiz. Har kuni zikr tasbihimizda salovat bo'ladi. İmam Buxoriy rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambar alayhisolatu vasallamdan ashablar so'rashgan. Ya Rasululloh, qaysi salovatni aytsak, ana shu salovat sizga manzur bo'ladi. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam namozdagi tashahhuddagi salovatni o'qib berganlar. Ana shuni aytsin. Allohumma solli va sallim va barik alayhi aytsin. Sallallohu alayhi va sallam desin. Qaysi birini aytsa ham albatta ana shunda katta ajrga, savobga, mukofotga ega bo'ladi. Aynan mana shu oyai karimani mufassirlar nuqtai nazardan agar qaraydigan bo'lsak, mashhur sahobiy Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis sharifda shunday deyiladi. Man solla alayya salatan wahidatan sallallohu alayhi ashara. Qaysi bir banda payg'ambar rasul akram sallallohu alayhi va sallamga bitta salovat aytadigan bo'lsa, Alloh taolo ana shu bandaga 10 ta salovat aytar ekan. 10 barobar ajrini, savobini, mukofotini ziyoda qilib berar ekan. Ana shu banda kun davomida bilib-bilmay qilgan xatosini 10 ta kechirilar ekan. Va har bir qilgan xayrlik, savoblik amallari 10 barobar darajasi ko'payar ekan. Kim ko'p payg'ambarimizga agar salovat, salom aytadigan bo'lsa, albatta oxiratda payg'ambar alayhisolatu vasallamga avval yo'liqadigan ummatlardan bo'ladi. Va payg'ambar alayhisolatu vasallamga eng ko'p salovat aytganlar u kishiga qo'shni bo'ladi. Bugun hidoyat sarini kuzatib turgan har bir yurtdoshimiz, mu'min musulmonlar mana shu so'zlarimizni eshitib, agar payg'ambar alayhisolatu vasallamga salovat, salom yo'llaydigan bo'lsa, albatta mana shu kuzatuvchilarimizni hammalari katta savobga, ajrga, mukofotlarga ega bo'ladilar. Va Mavludi Sharifda qandoq amallar agar ado etiladigan bo'lsa, berilgan ana shu va'dalar, ajr, savob, mukofotlar bugun mana shu ko'rsatuvni kuzatib turgan hamma mu'min musulmonlarga inshaalloh nasib etadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ Allah'ın rahmeti sebepli siz ey Muhammed ularga sahabalarga muloyimlik qildingiz. Agar dag'al va toshbag'ir bo'lganingizda albatta ular atrofingizdan tarqalib ketgan bo'lur edilar. Bas ularni avf eting.
günahları uchun kechirim so'rang va ular bilan kengashib ish qiling. Biror ishga azmu qaror qilsangiz, Allohga tavakkul qiling. Zero Alloh tavakkul qiluvchilarni sevar. Oli Imron surasi 159-oyat. Haqiqatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni dunyo yuzini ko'rishlar bilan butun olam mag'ribdan to mashriqqacha nurga to'lib ketdi deydilar. Bu mavlid kitoblarimizda ham juda ham keng o'rin olgan. Endi ustoz, inson hayotini oilasiz tasavvur qilishi qiyin. Oila muqaddas dargoh, muqaddas maskan deb aniq ishonch bilan ayta olamiz. Kimga qachonki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oila borasida 100'dan oshiq sunnatlarni o'rganishimiz mumkin. Hazrati Oysha onamiz radhiyallohu anha kunlardan bir kun Rasululloh alayhi sallatu vasallamni xursand bo'lgan holatlarda ko'rib, Rasulullohdan "Ya Rasululloh, meni haqimga duo qiling" deganlarda Rasululloh hech ikkilanmasdan "Ey Alloh, Oyshani avvalin va kelajakda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan gunohlarni kechirgin" deb duo qildilar. Oysha onamiz juda xursand bo'lib ketdilar. Hatto kula-kula muborak yuzlar Rasulullohning muborak sizalariga tegdi. "Ey Oysha" dedilar, "meni duoyim seni xursand qildimi?" "Ha, albatta xursand qildi. Siz gunohlarimni kechirishni so'raysiz-u, men xursand bo'lmaymanmi?" Albatta, endi ummat bundan hammamiz boxabarmizki, Rasulullohning duolari to'xtovsiz ijobat. Ummatimni haqqiga har namozda mana shunday duo qilaman dedilar. Keling, meni navbatdagi savolim, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatga mehribonliklarni hammamiz yaxshi bilamiz. Biz Rasulullohdan mana shu mehribonlik borasida qanday o'zimiz mana shunday sunnatlarga amal qilishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambar Rasululloh akram sallallohu alayhi va sallam payg'ambar, Allohning elchisi. Siz va biz mu'min musulmonlarga Alloh taoloning eng oxirgi kitobi Qur'oni Karimni mukammal yetkazgan zot. Payg'ambar Rasul akram sallallohu alayhi va sallam go'zal axloqli inson bo'lganlar. Alloh taolo o'zining kalomi Qur'oni Karim Qalam surasida shunday marhamat qiladi. Va innaka la'ala xuluqin azim. Ey habibim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam, siz buyuk xulq uzrasiz. Yo siz buyuk xulq egasidirsiz. Alloh taolo birorta avvalgi o'tgan payg'ambarlarga bunaqa ta'rif, bunaqa baho bermagan. Odam atodan tortib payg'ambar alayhisolatu vasallamgacha 124 ming nabiylar, rasullar, payg'ambarlar o'tgan bo'lsa, birortasi bunaqa ta'rifga ega bo'lmagan. Faqat payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Alloh taolo mana shundoq yuqori baho berdi va uni Qur'oni Karimda xabar qildi. Shuning uchun payg'ambar Rasul akram sallallohu alayhi vasallamni tarix ilmi mutaxassislari, islom tarixi borasida qalam tebratadigan ulamolar u kishini o'sha payg'ambarlikgacha bo'lgan hayotlarini ham go'zal holatda keltirishadi. Va payg'ambar alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lgunlariga qadar ham u kishini Makka da Muhammad Amin deb tanishardi. Ya'ni hamma narsada ishonchli bo'lgan Muhammad, omonatdor, vafodor, hammani masalan ishonchini qozongan zot edilar. Payg'ambar Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga vahiy kelib, payg'ambar bo'lib Qur'onni qabul qila boshlaganlaridan keyingi hayotlari ham 23 yil Makka, Madina hayoti. Albatta buni islom ummati har bir xatti-harakatlarini hadislardagi qavli so'z bilan, fe'li o'zlari bajargan yoinki taqririy hadislar, u kishi tasdiqlagan hadislarni muhaddislarimiz, ulamolarimiz go'zal holatda o'rgangan. Va yuqorida aytib o'tganingizdek, payg'ambar Rasul akram sallallohu alayhi va sallam avvalo yoshi ulug'larga, ota-onasi borlarga go'zal tavsiyalar berardilar. Ya'ni ota-onani hurmat qilish, ularni roziligini olish, ularni duolarini olib, u hayoti davrida boshlariga toj qilib, nima qilib bo'lsa ota-onani rozi qilish. Hatto eng go'zal hadislarida ridalloh ridal validayn. Kim Allohning roziligini olaman desa, ota-onasini rozi qilsin. Alloh taolo, ya'ni o'zini roziligini farzand ota-onani rozi qilishligiga bog'lab qo'yar ekan. Ota-onani rozi qilgan inson, demak u Allohning roziligini obdi degan ma'no kelib chiqadi bu yerdan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam kunlardan bir kun safarga chiqdilar ashablar bilan. Yo'lda bir joyda to'xtab dam olishib, meshdagi suvni olib kelib, payg'ambar alayhisolatu vasallamga qo'yib, "Ya Rasululloh, siz mana shu suvni ichib bering" deb turib suvni uzatdilar. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam
Bayağı davrada oturgan yaşı uluğlarına işare kıldılar. Suunu yaşı uluğlardan başlayılar, yaşı uluğlarda bereke var dediler. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın derhal sözlerine itaat kılıp, ashablar yaş kettelerden başlayıp, suunu ana şu kervandaki hemege bitti meşteki suunu ulaştılar. Ve hatta tüyeler hem suğarıldı, meşteki su aşıp kaldı değildiler. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın berekatları. Ana şu yaş kettelerde bereke var degenini şundak sahabeler ispatını görüştü. Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o kişi ailege öte mihriban idiler. Siz ayet edip ötken hadis aynı başka hadis şeriflerde hem Peygamberimizin cüftü halalları analarımızın hayatında bugün cüde kub bizge ibretlik örnek boladigan nesiler var. Ensariye ayollar Medineliler Ayşe radiyallahu anha anamızdige gelip Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ahlaklarından soruştu. Ey Ayşe, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ahlakları kandak idi deyişti. Şimdi Ayşe anamız cevap kıldılar. O kişinin ahlakları Kur'an idi. Kur'an'da mumun kişini kandak tarif, tavsif kılınken olsa Peygamber aleyhissalatu vesselam ana şunda Ayşe geldiler. Ve Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre rivayet edilen hadis-i şerifte şunda dinledi. Hayrukum hayrukum li ahlihi ve ana hayrukum li ahlihi. Sizlerinin en yakşılarınızın yakşısı bu uzunu ahlige, ayalige yakşı bulgenleriniz dur deyip Peygamberimiz merhamet geldiler. Şunun için biz ümmet Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın eğer tavsiyelerini güzel halette kabul kılıp onu hayatımızda tatbik kıladigen bulsak evvelen var bana şunda yukarıda aytib o'tgan ota-onalarimizga hurmat, kattalarning duosini olish, kichiklarga izzat, shu bilan birga qo'ni-qo'shni bilan, qavmi qarindosh bilan silai rahm aloqalarini va albatta jufti halol oilalar bilan ham ana shu payg'ambarimizning ko'rsatmalariga, sunnatlariga muvofiq go'zal husni muomalada hayot kechirishligimiz kerak bo'lar ekan. Bolalaringiz va ahli ayollaringizga yaxshilik qilishni o'rgatingiz va ularni xush xulq bilan tarbiyalangiz. Hadisi sharifdan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Alloh taolo Qur'onni ne'mat qilib berish bilan bir qatorda Rasulullohning mo'jizalari Qur'on edi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biz yaxshi bilamizki sahabalarga, bütün ümmetke muallim kılıp yuvarlayanliklerine. Ulamalarımız tamamen, ustazlarımız tamamen tarif verildi ki Resulullah'ın medreselerde talim olgan ashab-ı kiramlar deyildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muallimlik barası da kandeyi uluzat ettiler. Aynen muallim bulup yuvarlayanliklerine hakkı deyem tohtalı budsiz. Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamber buluşlukları bilen bir geldiğinde elbette ulamalarımıza eklediler ki büyük muallim ediler. Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an nazil bolsa onu kabul kılıp alıp sahabalarga yetkazardılar. Ve onu okulışını güzel halette çüntürüp verirdiler. Ve sahabalardan Kur'an'ını okup güzel halette tilavet kılıp verişliğini hahlardılar. Bu hakta cüle kub hadisler Ubey ibn Ka'b radiyallahu anhu'nu Peygamber aleyhissalatu vesselam o kişinin namlarını zikir kılıp o kişinin Beyyine suresini okup verişliği hakkında hadis cüde köpçülük eşlikemiz. Ve Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerge ana şu davr uzlarını etraflarında yaşayıp durgen mu'min-u mu'minelerge iman giltirgen hemege o kişi güzel halette peygamberlik vazifesini ada kılıçlık bilen bir geliydi muallimliğini hem ada ederdiler. Ularını her birini hatta hareketi mesela ilim alışlıkta, şu bilen bir geldiğinde oşa adam ahlakını güzel kılışlıkta Peygamber aleyhissalatü vesselam tavsiye verirdiler. Bugün okutucu, ustaz, muallim, muallimelerimiz hem Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den güzel örnek olsa buladigan acayip tavsiyeler var. Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en uluğ muallim buluşlıkta o kişinin katta katta ana şu ilim yolu da hizmetleri var. Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerge ders verirkenler cüde kub halette türlü tümen hatta hareketleri bilen
ana shu shogirdlarini xotirasida esda qoladigan ba'zi bir harakatlarni qilganlar. Ulardan payg'ambar alayhisolatu vasallam bu juda ham mashhur hadislarda aytadilarki, ana va kafilul yatim hakaza fil janna. Men va yetimni ta'lim tarbiyasiga olib, yetimga g'amxo'rlik qilgan jannatda xuddi mana shu ko'rsatkich barmoq o'rta bilan qandoq yopishib turgan bo'lsa, mana shundoq men bilan yelkama-yelka bo'ladi deb marhamat qilganlar. Ya'ni bu ham bo'lsa, ana shu o'quvchini, eshitguvchini xotirasida qolishlik uchun qilingan o'qishni harakatlari. Payg'ambar alayhisolatu vasallam juma kunda bir muborak lahza bor. Ana shu lahzani mu'min musulmon topib Allohga duo qilsa, qo'li quruq qaytmaydi dedilarda, boshmaldoq bilan ko'rsatkich barmoqlarini shundoq ko'rsatganlar. Bu fursat juda qisqa. Ana shuni mu'min musulmon agar topib duo qiladigan bo'lsa, uni duosi Parvardigorning huzurida qabul bo'ladi. Bu qabul bo'ladigan vaqt aksariyat ulamolarimiz, muhaddislarimiz aytadi, juma kuni jamoat bilan qilingan duo Parvardigorning huzurida eng go'zal holatda qabul bo'ladi. Muaviya ibn Hakam as-Sulami radhiyallohu anhu aytadilar, payg'ambar rasul akram sallallohu alayhi va sallam dars bersalar hech koyimas edilar. Qattiq gapirmas edilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam hech qachon urmas edilar. Balki chiroyli va'z bilan, chiroyli pand va nasihat bilan payg'ambar alayhissalotu vasallam bizlarga darslarimizni tushuntirar edi. Men payg'ambar alayhissalotu vasallamgacha, payg'ambar alayhissalotu vasallamdan keyin ham u zotga o'xshagan muallimni hech ko'rmadim deb u kishiga baho berganlar. Payg'ambar rasul akram sallallohu alayhi va sallam mana shundoq buyuk payg'ambar bo'lishliklari bilan birgalikda ustoz ham edilar. Bugungi kunda ana shu kishini maktabidan ta'lim tarbiya olib butun dunyo tan olgan olimlar va shu bilan birga bizning yurtimizdan Imom Buxoriy, Imom at-Tirmiziy, al-Maturidiy va boshqa mufassir, muhaddis, muhaqqiq, kalom olimlarimiz ayni payg'ambar rasul akram sallallohu alayhi va sallamni maktabida dars olgan olimlarimiz. Bugungi kunda mana shu maktablarimizda dars berayotgan, madrasalarimizda ta'lim berayotgan ustozlarimiz, murabbiylarimiz payg'ambar rasul akram sallallohu alayhi va sallamni albatta sunnatlarini o'rganishib, shu bilan birga bugun biz gapirayotgan gaplar ko'pi siyrat ilmiga tegishli. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni axloqi hamidalari, u kishini ana shu aytib o'tgan so'zlari, yurishlari, turishlari, katta bilan, kichik bilan, hattoinki boshqa din vakillari bilan bo'lgan muomalalarini albatta o'rganishib, shuni hayotga tatbiq etadigan bo'lsa, avvalambor bu dunyo obod va shu bilan birgalikda har bir qilingan sa'yi harakatning ichida oxiratlari uchun ham zodirohila qilib oladilar deb ishonch bilan ayta olamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning axloqi hamidalari u zotni nafaqat islom ummati bilan balki musulmon bo'lmagan kishilar bilan ham keng fe'l bo'lib, keng bag'rli bo'lganliklari, ulardan kelgan hadiyalarni qabul qilishlari va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oldilariga savol bilan murojaat qilib kelgan katta kichik erkakmi, ayolmi, hattoki musulmon bo'lmagan kishilarni ham Rasululloh tinglaganlar. Buni barchasida boshqa kishilarda topilmaydigan ulug' jihatlardan biri Rasulullohni tavoziyliklari haqida to'xtalib o'tsak, kengroq tushuntirib bersangiz ustoz. Payg'ambar alayhissalotu vasallam o'zlari bilan yashagan sahobalarni shundoq yuqori darajaga ko'targanlarki, ashabikan nujum bi ayyikum iqtadaytum ihtadaytum. Mani sahobalarimni hammalari islom ummati uchun ular yo'lchi yulduzdirlar. Qaysi birlaringiz ularga ergashsalaringiz, albatta sizlar to'g'ri yo'lda bo'lasizlar, hidoyatda bo'lasizlar deb payg'ambar alayhissalotu vasallam marhamat qilganlar. Shuning uchun albatta biz mu'min musulmonlar payg'ambar alayhissalotu vasallamning sunnatlarini, tarixlarini o'rganar ekanmiz. Ba'zi bir joylarda payg'ambar alayhissalotu vasallamni o'sha hayotlarini ko'rib, ana shu shariat din ahkomlariga qanday go'zal husni muomalada bo'lganliklari uchun sahobalarga ham ergashamiz. Va sahobalarni hammalarini
biz İslam ümmetini yolcu yıldızları deb bilemiz. Dar hakikat Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başka din vekilleri bilen hem yaşadılar. Ular bilen hem cüde husnü muamelede, çırayılık kılıp muamelenin cüde güzel halette yaşadılar. Yani şunlar sana alahide takdirler gerek ki, İslam dini tinçlik dini, İslam dini mihr akıbet dini, İslam dini asayiştelik, braderlik dini. Çünkü için İslam dini kaysi bir din vekilleri bilen eğer yaşayan olsa, ana şular bilen güzel halette yaşaş gerek. Ularına hakkı hukuku geri ayak ilinedi. Ular hem İslam'da hürmet kılıp, mumun Müslümanları bilen uzara, bana şunda hürmet bilen yaşaşlikke çakır ilinedi. Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tavaziyede namune idiler. Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'ni yukarıda Allah Teala'nın kelamı, Kur'an-ı Kerim ayetleri de tekrar tekrar o kişinin büyük hulk egesi bugünlikleri, tavaziyeli bugünlüğü ve وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Allah Teala Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'ni bütün alemlerge rahmet olarak yubarılgenlige. Ana şu rahmetini bu fasir ulamalarımız şundak tafsir kıladı. Rahmet bir hesap yakşilik. O yakşilik de içige mumun hem kıradı. Mumun bulmagan insanlar hem kıradı. Başka canzatlar hem Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın rahmetinden bana şundak menfaat aladılar deyip ulamalarımız şundak merhamet kıladılar. Elbette Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'ni tavazılarına gelgenimizde hadis-i şerifte aitlenildi. Men lem yerham sagiruna ve lem yuvakir kebiruna feleyse minne. Kettelerini hürmet kımagen, kiçiklerini izzet kımagenler Peygamber aleyhissalatü vesselam bizden emesler deyip hadiste şunda merhamet kıladılar. Yani kettelerini hürmet kımagen, kiçikke izzet görsetmegen bizden emes. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın tavazıları cüle güzel idi. Peygamber aleyhissalatü vesselam yürüşte, turuşta hem namune idiler. Bazı bir insanlar yürgende sal uzunu kaddini kurtarıp, kandidir o şey yürüş turuşta bir kibir payda bulunup, paganligini halk içi de buna seni eşit duramız. Ya oturuşu da, ya inki bazı bir uzunu hattı hareketi de gapırışta hem bana şuna hangi derslerle yol koyuşadı. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın Allah'ı da bana siretleri de eğitimledi ki, o kişi yürüşte de, turuşta da, Burada muamele kıyanda, gap sözde, hemen her sede o kişi namune idiler. İmam Barzancı'nı, Mevlud-i Şerifleri de, alahide bir band var. Ana şu bandda Peygamber aleyhissalatü vesselam'ını İmam Barzancı şundan çıraylık tarifleydiler ki, ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şedîdel hayâi ve tevâdu'a. Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de cüde güzel haya barıdı. Ve Peygamber aleyhissalatu vesselam nihayette tavazelik zat ediler. Peygamber aleyhissalatu vesselam bana şunda sahabeler bilen hatta yürgenleri de sahabeler de aldınge koyarkenler. Huzları arka götü olarkenler. Bana arkadan bana rahmet eytedigen melaikeler var. Ular da yolunu tosip koymuyorlar deyip durup sahabelerge bana şunda akıp ular da koyununu kurtarıp sahabeler bilen yürgende bana şunda yürerdiler. Peygamber aleyhissalatu vesselam uluğuga mingenleri de hiç kaçan uluğu da bundağına apkeliyler demegeller. Kaysi uluğu hazır olsa, mesela o şey insanını ağırını yengil, uzağını yakın kıladigan uluğular, canzatlar olsa, Peygamber aleyhissalatu vesselam ana şu uluğuga minip faydalanganliklerini hem alahide bana şu Mevlud-i Şerif'te zikir kılınadı. Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kattege, küçükge, yetimge, fakirge, miskinge, hemege bir hıl muamele kılardılar. Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ki kandak taam hazırlansa ana şu taamdan tanavul kılardılar. Peygamber aleyhissalatu vesselam kim tavazuli bulsa Allah Teala onu mertebesini uluk kıladı deyip hadislerde merhamet kıyarlar. Şunun için elbette her bir mümin Müslüman Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'ni bana şundak ahlak-ı hamideleri bilen, o kişinin siretleri bilen, eğer ziynetleden diyen bulsa elbette bu dünyada en bakhli hayat geçirdiler. Ve ahiretleri için sünnetke muvafık hayat geçirgen bendelerden bulup Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını şefaat kılınadigan ümmetlerden buluşadı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de barça yaxşılık mücessemiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her bir insaniyet hayatıda katta namuna ekanliklari va ayniqsa tavoziliklari haqida alohida to'xtalib o'tdingiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam eng muhimi bugun ham hayotimizda hammamiz uchun zarur bo'lgan jihatlardan biri odamni ajratmaganlar. Ko'ngli yarim kishilarni ham ko'ngillarini ko'targanliklari ham tavozidan bir. Rasulullohni mana alohida taom tanlamaganliklarini eslatib o'tdingiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bor o'sha keltirilgan markabga minishlari bu hammasi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bugun biz ham o'rganib hayotimizga tatbiq qilishimiz kerak bo'lgan mana shunday ulug' jihatlardan ekanligini tushunishimiz mumkin bo'ladi. Ustoz, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlari haqida, u zotning axloq hamidalari haqida bir ko'rsatuv emas, bir necha ko'rsatuv emas, lekin butun umrimiz yetmaydi aslida. Lekin bugun vaqtimiz e'tiboridan, vaqtimiz chegaralanganligi uchun bugungi suhbat uchun qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun alohida tashakkur bildiramiz va mana shunday sayyi harakatingizga Alloh taolodan yordam so'rab qolamiz. Bu ulug'larimizning yo'lini davom ettirayotganingiz uchun sizga yana ham kattadan katta tashakkurlarimizni izhor qilamiz. Ustoz, xush kelibsiz deymiz yana. Rahmat domla, fursatdan foydalanib ulug' ayyomlarda o'zingizga, jamoangizga bugun yana alohida mana shundoq savobli ishlarda tepasida bosh-qosh bo'lib xizmat qilayotgan Hidoyat sari jamoasiga o'zimni tashakkurimni, minnatdorchiligimni izhor etaman. Alloh taolo barcha xayrlik, barakot, yaxshi ishlaringizda Parvardigorni o'zi madadkor bo'lsin. Alloh yurtimizni tinch qilsin. Samoviy arozi ofatlardan hamisha o'zini hifzi himoyasida asrasin. Yurtni boshqarayotgan yurtboshimizga Alloh sog'lik, salomatlik, uzoq umr, ko'p yillar elimizga, yurtimizga, xalqimizga bosh bo'lib yurishliklarini Parvardigorni o'zi nasib aylasin. Alloh barchalarimizni payg'ambar alayhisolatu vasallamni go'zal axloqi hamidalari bilan hayot kechirishligimizni Parvardigorni o'zi nasib aylasin. Aziz yurtdoshlar, bugun sizlar bilan yana ko'rishish baxtini nasib etdi Alloh taolo. Uning o'ziga cheksiz hamdar aytamiz. Rasulimizni hayotlardan ba'zi lavhalarini sizlarga ulashgan bo'ldik. Alloh taolo bu muborak oyda rasulimizni ulug'lab, u zot haqida aytayotgan salovat va salomlarimizni o'ziga yetkazsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlari biz uchun juda katta ibrat namuna ekan. Bugun o'zimiz farzandlarimizga Rasulullohni mana shunday sunnatlarni, mahbub yo'llarni o'rganib, hayotimizga tatbiq etishni Alloh barchamizga nasib aylasin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam al-ulama varasatul anbiya. Olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir dedilar. Mana shu merosga munosib allomalarni yana yurtimizdan yetishib chiqishligini Alloh taolodan so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.